Qadrli do'stlar, efirda Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi. Dunyodagi eng muhim voqealar tafsiloti bilan studiyada men Odil Ro'zaliyev. Isroil Livanning chegaradagi janubiy hududlariga qo'shin kiritdi. Amaliyot cheklangan bo'lishini bildirdi. Biroq portlashlar poytaxt Bayrutda ham yangramoqda. Isroil shaharda Hizbullohning asosiy harbiy arsenali joylashganini da'vo qilyapti. Bayrut aeroportining yonida harakatning raketa uchiruvchi moslamalariga zarba berganini ma'lum qildi. Livan armiyasi chegaradan chekingani ma'lum. Isroilning Livanda janubiy va sharqiy rayonlar hamda Bayrutga hujumlarida 24 soat ichida 100 ga yaqin odam o'lgan, 172 kishi jarohat olgan. Meksikada yangi saylangan prezident Klaudiya Sheinbaumning qasamyod marosimiga borgan Braziliya prezidenti Luis Inasio Lula da Silva Isroil hujumlarini qoraladi. Isroilning Livanga hujumlariga, begunoh insonlarni o'ldirayotganiga qarshiman, ularni qoralayman, dedi u. Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'anga ko'ra, BMT bosh assambleyasi Isroilning G'azo va Livanga qarshi hujumlarini to'xtatish uchun kuch qo'llashni tavsiya qilishi lozim. Agar xavfsizlik kengashida urushni to'xtatishga iroda yetishmasa, BMT bosh assambleyasi 1950-yilgi rezolyutsiyasi kabi kuch qo'llashga tezkor qaror chiqarishi kerak, dedi Erdo'g'an. Turkiya rahbari musulmon mamlakatlar yetakchilarining sustkashligidan, Isroilga nisbatan qattiq pozitsiya tutmayotganidan xafa ekanini aytib, yahudiy davlatga iqtisodiy, diplomatik, siyosiy bosim qo'yishga chaqirdi. Isroil G'azoda ham harbiy amaliyotlarini to'xtatgani yo'q. Dushanba kuni Nusayrat qochqinlar lageriga hujumda kamida 13 falastinlik o'lgan. G'azo ahli Livanda harbiy harakatlarning boshlangani sektorda mojaroning cho'zilishiga olib kelishidan xavotirda. Butun dunyo diqqatini Livanga qaratib, Isroil bosqinidan e'tiborini oladi. Isroil G'azoda bilganini qilishda, qatliomlarni amalga oshirishda davom etadi. Livanga hujum matbuot va xalqaro tashkilotlar BMT diqqatini chalg'itadi, deydi bir falastinlik. Isroil G'azoning Tuffah mahallasida joylashgan maktabga ham zarba bergan, kamida 7 kishi o'lgan. Isroil oldin Al-Shijoya maktabi joylashgan joyda Hamas qo'mondonlik markazi tashkil etilganini bildirdi. Seshanba oqshom AQShning Nyu-York shahrida vitse-prezidentlikka ikkita asosiy nomzod o'rtasida yagona debat o'tkaziladi. 1,5 soatlik tadbir har ikki tarafga tarafdorlari sonini oshirishga yaxshi imkon bo'ladi. J.D. Vance Ogayolik senator bo'lib, saylovda Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Donald Trampga sherik. U debatda iqtisodiyot va chegara xavfsizligiga urg'u bermoqchi. Amerikaliklar hayotini yaxshilash uchun nimalar qilishimizni, Donald Tramp siyosati ularni yanada farovon qilishini, dunyoni tinchroq, janubiy chegaralarimizni xavfsizroq qilishini aytaman, deydi u. Vensning raqibi Tim Walz, ayni paytda Minnesota shtatida gubernator. Demokratlar amerikalik ishchilar manfaatlarini o'ylayapti, deydi u. Ko'plab oddiy odamlar kabi men Amerika markazida katta bo'lganman. Vens Yale universitetida o'qigan, Silikon vodiysidagi milliarderlar karyerasini moliyalagan, so'ng bestseller kitob yozib, unda o'z jamoasini loyga bulg'agan. O'rta Amerika aslida bunday emas, deydi Walz. Vens Trampning ashaddiy tanqidchisidan uning muxlisiga aylangan siyosatchi Trampning Amerika birinchi siyosatini targ'ib qiladi. Dushmanlarimiz va ko'plab demokratlar bizni populist deb atayapti. Xuddi bu bir haqoratdek. Agar populist bo'lish o'rta sinfni vayron qilgan va xorijda ahmoqona urushlarga qo'l urgan qudratli elitadan ko'ra xalq bilan birga bo'lishni anglatsa, populist bo'lishga qarshi emasman, dedi Vens. Senator fikricha Ukraina masalasida Yevropa rahbarlari tashabbuskorroq bo'lishi, ko'proq pul ajratishi kerak. Walz nazarida Vance va Tramp AQShni liderlikdan mahrum qilmoqchi.
Respublikachilar bir paytlar ozodlik uchun jon kuydirgan, ittifoqchilaridan yuz o'girmagan, Ukrainani yolg'iz qoldirmagan bo'lardi, deydi Walz. Венс nazarida demokratlardan prezidentlikka nomzod Kamala Harris noqonuniy muhojirlarni amerikalik ishchilardan ustun qo'yadi. Kamala Harris Amerika fuqaroligi beruvchi imtiyozlarning barchasini bu yerga kelishi kerak bo'lmagan odamlarga bermoqchi. Ammo bu mamlakatimizni kasodga uchratadi. Oddiy odamlar uchun uy sotib olishni qiyinlashtiradi, mahsulotlarni qimmatlashtiradi, deydi respublikachi nomzod. Walz Trampning biznes va siyosatdagi karyerasi o'ziga o'xshagan boy odamlarga foyda keltirishini aytadi. Ular iqtisodiyotni yuqorida o'tirganlar manfaatiga moslash bilan, pastdagi odamlarni aldash bilan shug'ullanadi. Narxlarni oshirishadi, umumiy davlat tibbiy sug'urtasini yopishadi, ijtimoiy xavfsizlik, qariyalar uchun tibbiy sug'urta dasturlarini kesishadi, deydi Walz. 5-noyabrda bo'ladigan saylovgacha Harris Trump bilan yana bir debatda bellashishga tayyor ekanini bildirgan. Biroq sobiq prezident bu taklifga hozircha rozi bo'lgani yo'q. AQShning 36-ta portida ish tashlash e'lon qilindi. Port xizmatchilari manfaatlarini himoya qiluvchi kasaba uyushma ularning maoshini oshirishni talab qilgan. Port mutasaddilari maoshlarni 50%ga oshirishga rozi bo'lgan, ammo xizmatchilar kasaba uyushmasi maoshni yanada ko'tarishga chaqirmoqda. Ish tashlashlar xorijdan mol olib kelayotgan yoki mahsulotni eksportga chiqarayotgan bizneslarga salbiy ta'sir qilishi, do'konlarda kamomat va hatto narx oshishiga olib kelishi mumkin. Tahlilchilar AQSh iqtisodiyoti bundan kuniga 5 milliard dollar zarar ko'rishini aytmoqda. Cornell universiteti eksperti Garri Kats bu tortishuvda kasaba uyushmaning qo'li baland ekanini aytadi. Ishchilar portlar uchun muhim hisoblanadi. Asosiy ishni ular qiladi. Aksariyati kran bilan yirik konteynerlarni yuk mashinalari va poyezd vagonlaridan olib kemalarga joylaydi. Ish tashlash paytida bunday mutaxassislarning o'rniga boshqa odamlarni topish oson emas, deydi u. Bayden ma'muriyati har ikki taraf bilan muloqot qilgan, ammo foydasi bo'lmadi. Oq uy zabastovkaga chek qo'yish uchun federal vakolatini ishga solishdan bosh tortyapti. Vaziyatni oldin ko'ra bilgan kompaniyalar transport va omborxona uchun qo'shimcha xarajatlarga qaramay, Halloween va Rojdestvo uchun mollarni oldindan g'amlab qo'ygan. AQShning janubiy va janubi-sharqiy hududlarini urgan Helen to'fonidan o'lganlar soni 100 dan oshgan. Oq uy qurbonlar soni bundan ham ko'p bo'lishini taxmin qilmoqda. Xususan, Ichki xavfsizlik vazirligining maslahatchisi Liz Sherwood Randall 600 ga yaqin odam bedarak ketganini aytadi. Ayniqsa Shimoliy Karolina shtati qattiq zarar ko'rgan. Uylar, yo'llar, ko'priklar vayron bo'lgan. Prezident Bayden ofatdan zarar ko'rgan rayonlarni ko'zdan kechirmoqchi. Ularga federal yordam va'da qilgan. Qutqaruv, qidiruv va tiklanish uchun barcha mavjud resurslarni ishga solamiz, dedi u. Respublikachilardan prezidentlikka nomzod Donald Tramp milliarder Elon Maskdan to'fon urgan rayonlarni sun'iy yo'ldosh orqali internet aloqa bilan ta'minlashda yordam so'raganini aytadi. Starlinkni ulamoqchimiz, chunki u yerda umuman aloqa yo'q. Elon bunday vaziyatlarda doim yordam beradi, deydi Tramp. Biroq Oq uy Starlink tizimi ofat zonalariga allaqachon yetkazilganini bildirmoqda. Dushanba kuni 2 millionga yaqin xonadon va idoralarda chiroq bo'lmagan. Jahon oziq-ovqat dasturi tashkilotiga ko'ra, Gaiti aholisining yarmidan ko'pi o'tkir ochlikdan jabr ko'rmoqda. So'nggi hisobotda aytilishicha, Orol davlatida yashovchi 11 milliondan oshiq odamdan taxminan 5.4 millioni o'zi va oilasini boqishga qiynalmoqda. Poytaxt Port-o-Prensda jinoiy to'dalar zo'ravonligi sabab 5,5 mingdan ziyod odam uyidan qochib, mahalliy litseyda jon saqlayapti. Kuzatuvchilar onalar va bolalar to'yib ovqat yemayotganini aytadi.
O'tgan hafta BMT xavfsizlik kengashi Gaitida jinoiy to'dalarga qarshi kurashayotgan xalqaro xavfsizlik kuchlari mandatini yana 1 yilga cho'zishga qaror qildi. Ayni paytda to'dalar poytaxtning yarmini nazorat qilmoqda. Aksariyatining qo'lida Amerika qurollari. Azizlar, shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Sizlar bilan kelgusida ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Omon bo'ling.